assalomu alaykum do'stlar xabaringiz bor bundan ıı, bir oycha avval ollohdan pul so'ragan odam degan bir video tayyorladik va u yerda bir maktubni o'qib eshittirdik maktub muallifi bahodir u hayotidagi ayrim muammolardan ichida bir qadar tug'yonga isyonga keladi va uning yozishicha allohning borligiga ichida bir shubha paydo bo'lganini boshqa boshqa shunga o'xshagan nimalarni yozadi va biz ham o'sha maktubga javob o'laroq bir hikoyani keltirdik u hikoyada iso alayhissalom va iblis o'rtasidagi bir suhbat aks ettirilgan edi iso alayhissalom iblisga aytadilarki men bu dunyoga sinalgani ya'ni imtihon qilingani kelganman imtihon qilgan emas ya'ni ollohning bor yoki yo'qligini imtihon qilgani kelgan emasman men bu yerga men emas butun insoniyat bu yerga imtihon qilingani kelganmiz degan javoblarini ularga ham bir javob sifatida berishga harakat qilgandik bugun biz ə, do'stimiz ukamiz bizga maktub yo'llagan bahodirdan yana maktub oldik va o'sha maktubni ham sizga o'qib eshittirishni ma'qul deb bildik assalomu alaykum deb boshlanadi maktub sog' salomatmisiz avvalambor sizga rahmat demoqchiman men yuborgan maktubga o'z munosabatingizni bildirganingiz va wa vaqt ajratib alohida chiqish qilganingiz uchun sizdan iltimosim ushbu xatimni ham o'qib chiqsangiz debdilar va maktubga isyon deb nom qo'yibdilar inson tabiatida mavjud holat ya'ni isyon inson qachon isyon qiladi qachonki e'tiqodini ushlab turgan irodasining so'nggi manziliga yetganda sizga maktub yozganimda meni tabiatim isyon va norozilik holatida edi bu holatga kelishimga sabab harakatlarimga nisbatan ehtiyojimning nomutanosib ko'rinishda deb bilaman men haqimda biroz bo'lsada fikrga egadirsiz sizga haddim sig'ib bir savol bermoqchiman hech o'ylab ko'rdingizmi meni bu holatga kelishimga nima sabab bo'lgan ekan deb balki o'ylagandirsiz balki yo'q bu tomoni men uchun mavhum aslida o'sha sizga maktub yozganimdan bir necha kun oldin men uchun yoqimsiz holat yuzaga kelgandi orzular yengilib mag'lubiyat g'alaba qozongandi men bu istamagan va haqli bo'lmagan ikkinchi mag'lubiyat edi ikkisiga ham sababni boylik deb bildim bu vaqtda kimdandir nimanidir so'rab bilgim keldi va men qadrlagan tafakkur egasi sifatida sizga yozishga va sizdan javob olishga qaror qildim men uchun ozuqa kerak edi ma'naviy ozuqa chunki e'tiqodsizlik bo'shliqdir men esa bo'shliqda uzoq qololmasdim chunki baribir uning qahridan qo'rqaman chunki ertalab turib ota onamga salomimni beraman ovqatlanib duosini olaman demak men e'tiqodsizlikka davo qilgan onimdan boshlab yaqinlarimning e'tiqodi balki men uchun yashagandir balki balkim bilmadim nima deyishni lekin o'zimga qarab qanchalar fikrlarim isyonga ko'milganligini angladim bilasizmi ular meni bunaqa fikrda ekanligimni hatto bilmaydi balki qachondir bilar lekin bilishlarini istamas edim shu o'rinda taqdirni eslamoqchi edim agar taqdir bo'lmaganda men sizga xat yozmagan siz esa javob bermagan haddim sig'ib yaratgan borligini imtihon qilgani emas imtihon qilingani kelganimni anglolmagan bo'lardim demak taqdir bor ekanki yaratgan menga bu tushunchani qalbimga siz orqali yubordi demak u belgi berdi ochiqroq aytganda agar siz xatimga nisbatan fikr bildirmaganingizda yuqorida aytganim bo'shliqda qancha vaqt qolardim bilmadim men hal ham kurashdaman yana o'sha isyon bo'lmasligi uchun ham kurashdaman sizga kattakon rahmat abdukarim aka qachonlardir siz bilan yuzma yuz ko'rishib suhbatlashish nasib etishini yaratgandan so'rab qolaman cheksiz hurmat bilan bahodir do'stimiz bahodirdan kelgan ikkinchi maktub bu maktubni ham o'qib eshittirdik e, va bu maktubni bizga yozganlari uchun bahodirga minnatdorchiligimizni bildiramiz biz istaymizmi istamaymizmi qabul qilamizmi qabul qilmaymizmi haqiqatlar har doim o'z so'zini nima qiladi aytadi bahodir taqdir haqida gapirdilar va bularni hammasini taqdirga yo'ydilar shu o'rinda bahodirga o'xshab ichida bir isyonga ketib hayotidagi ayrim noqulayliklarni paydo bo'lishini e'tiborsiz qoldirilganlikka ge yo'yib tashlab qo'yilganlikka ge yo'yib unutilganlikka ge yo'yib boshqa boshqa joylardan kelayotgan salbiy munosabatlardan ichida paydo bo'lgan og'riqlarni boshqalarga yoqimsiz bir shaklda taqdim etishga urinib o'zini da boshqalarnida hayotidagi go'zal ranglarni yo'qolishiga sabab bo'layotganlar atrofimizda juda yam ko'p aslida bizda ham juda katta xatolar bor biz ularni unutib ko'rib ko'rmaslikka olib yashaymiz bu ularni muammosiday bu faqat ularga tegishlidey o'zimizni tutishga harakat qilamiz bu juda katta xato deb bilaman mana shu o'rinda uh, bir hikoyani bu hikoya bahodirga emas bu bizni tomosha qilib turgan uh, boshqa tomoshabinlarimizga tegishli ularga foydali bo'ladi deb o'ylayman kunlardan bir kuni al asqor universitetini bir professor o'qituvchisi shaharni aylanishni istab qolibdi hech chiqmas ekanlar universitetni binosidan shahardagi o'zgarishlarni ham uncha bilmas ekanlar doimiy ilm bilan ilm berish bilan ilm olish bilan band bo'lganlari uchun unchalik shaharni e, ahvolidan bexabar ekanlarda endi universitetdan chiqib bir taksini to'xtatib meni bir shaharni bir yaxshi joyga olib borib qo'ysangiz bir aylanib tomosha qilsam ancha bo'ldi shaharga chiqmaganimga ge debdilarda de. boyagi taksist ham biroz shumroq ekan sho'xroq desam noto'g'ri bo'ladi shumroq qarasa endi al asqar universitetini o'qituvchilarini o'zini libosi bor ekanda kiyib yuradigan o'zlarini libosi bor o'sha libosidan bilibdiki bu ustoz o'sha universitetni professor domlalaridan bir hazillashay şey debdida de. domlani o'sha shahardagi ishratxonalardan birini yoniga olib boribdi va domlaga aytibdiki domla mana shu nima ro'paradagi xona masjid bu yerni masjidi shu namoz vaqti kelganda namozni shu yerga kirib o'qiysiz deb yo'lda davom etibdi bu yolg'onga alasxor universitetini domlasi rostdan ishonibdi ya'ni inson nega unday munosabat qilsinki unga nimaga undan shubhalansinki uni gapidan nega bu gapni muhokama qilib ko'rsinki ichida to'g'ri deb qabul qilgan oddiy holat demak shu yerda ekan masjid deb shom namozi bo'lishi bilan o'sha masjidga qarab masjid deb ko'rsatilgan binoga qarab yo'l yo'lga tushibdi va binoni eshigidan kirsa chap qo'lda bir yosh kelishgan bir qiz o'tirgan ekan bu shu masjidni muazzinini qizi bo'lsa kerak yo imomni bir qizi bo'lsa kerak deb azon aytilishini kutib bir burchakda o'tiribdilar kutarmish azon aytilmasmish kutarmish azon aytilmasmish keyin biroz shom vaqti qisqa bo'lgani uchun muvazzinni ishi chiqib qoldi shekilli o'zim o'qib qo'yaveraman deb o'sha yerda turib turgan joylarida azonni aytib keyin boyagi qiz o'tiribdiku u qizga qarab qizim kel jamoa qilib o'qib olamiz tur orqamga namoz vaqti o'tib ketib qoladi tez tez harakatingni dedilard buni samimiy aytyaptilar sof holatda boyagi qiz kelmabdi u qiz hayron endi bu odam kim nimaga bu yoqqa keldi nega bu yerga kelib azon aytdi nega u uni namozga chaqiryapti qiz hayron yana aytibdi qizim kelmaysanmi turmaysan vaqt o'tib ketib qoladi desa qiz kelmagandan boyagi odam hayol kelibdi ha pokmasmisan debdi pokmasmisan deganda ya'ni oy de yani, ko'rganmisan degan ma'noda aytib aytibdilarda endi domla lekin qiz uni boshqacha tushunibdi pokmasmisan so'zini yomon ishlarni ichidamisan sen bir pok odam emasmisan degan ma'noda qulog'iga keptida bu so'zdan qattiq ta'sirlangan qattiq iztirobga tushib qolgan qiz yugurib domlani oyog'iga yiqilibdida menga yordam bering debdi keyin domla ahvolini so'rabdi va u yerni ishratxonaligini u qiz ham o'sha ishratxonani fohishalaridan biri ekanligini bilgandan keyin boyagi qizga aytibdiki qizim bu yerlar yaxshi joy emas ekan bor kiyim kechagng nimang bo'lsa olib chiq ketamiz bu yerdan debdilar va u qizni olib shogirdlaridan birining uyiga joylashtirib biroz vaqt o'tgandan keyin turmushga bergan ekanar bir yaxshi odam topib buni nimaga aytib berdik biz qarshimizda hayotini noto'g'ri narsalar ustiga qurganlarni ko'rsak biz ular yuzimizni teskari buramiz go'yoki biz to'g'ri yo'ldamiz ular adashib qolgan biz to'g'ri yo'ldaligimiz uchun biz ulardan ustunmiz ular adashib qolgani uchun yoki isyonga ketgani uchun ular bizdan pastroqda deb munosabat qilamiz bu munosabat juda yam noto'g'ri biz juda ko'p eshitganmiz e, hikmatli e, hikoyatlarda rivoyatlarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan kelgan hadislardaki inson butun umr iymonda yashashi mumkin oxirgi bir lahzasida lahzasida iymonsiz bo'lib ketib qolishi mumkin inson butun umr iymonsiz yashashi mumkin lekin alloh oxirgi nafasida hidoyat qilib qo'yishi mumkin ya'ni bu bizni qo'limizda bo'lmagan narsa o'shaning uchun biz yonimizda undaylarni ko'radigan bo'lsak ular bilan yuzlashadigan bo'lsak o'zimizni ulardan balandroq teparoq olmasligimiz kerak aksincha qarang otaxon domla pokmasmisan degandi u qizdan shubhalanib aytmadi unga sen buzuqsan sen yomonsan sen fohishasan degan ma'noda aytmadi unday tushunmadi ham shu darajada to'g'ri ediki pokmasmisan deganda sen hayz ko'rganmisan degan ma'no bor edi lekin u qiz uni qanday oldi bu so'zni qiz butun o'zini hayoti davomida o'sha pok bo'lgan paytlarini haqiqiy ma'noda pok bo'lgan sof bo'lgan toza bo'lgan bokira bo'lgan gulday bo'lgan paytlarini esladi odamlar unga insonday munosabatda bo'lgan paytlarini esladi haqiqatini esladi birgina so'z uni hayotini tuzatdi biz ham hayotimizda qarshimizda o'shanaqa odamlar paydo bo'lganda nafratga zardobga to'ldiradigan so'zlar emas balki ularni yumshatadigan qalblarga kirib boradigan so'zlarni ishlatsak umuman insonlar bir biriga munosabat qilar ekan qancha taboziyli qancha odobli marhamatli bo'lishsa hayotlari shunchalar rangin go'zallashib boraveradi bugun sizga aytib bermoqchi bo'lganimiz mana shu şey edi bahodirga esa maktub uchun minnatdorchiligimizni bildiramiz salomat bo'ling